Ularni oldiga mana echkicha ham bog'lab qo'yganman. Umuman zarar qilmaydi. Echki bilan birga quyonni boqsangiz ham bo'ladi, lekin tovuq bilan boqa olmaysiz. Tovuq hamma joyni rasvo qiladi. Quyon hech nima qilmaydi. Mashina o'zining joyida turadi. Ana bu yoqqa echkicha ham bog'lab boqsa bo'ladi oldiga. Juda ajoyib. Ana echkichamiz ham oyoqdagilarini quruq qilib qo'yganmiz. O't, beda, barak yeb o'tiradi shular bilan birga. Mana oldiga quyonchalarimiz. Umuman xalaqit bermaydi bir-birovga, zarar tegizmaydi. Mana shuna boqaverasiz. Echkicham bor bitta. Mana shuna. Quyonchalarimiz hammasi zo'r. Shampon quloq qilma, hammasi zo'r. Mana endi ajoyib quyonchalarimiz hammasini tagini tozalab, xonachalarini tozalab, hammasi zavtrak qilib, endi hammasi yotibdi mana. Hammasi toza, barik qo'yilgan, o'tib bor. Ertalab mana shuna quruq narsa beraman-da. Iloji boricha quruq narsa berishga harakat qilinglar. Mana yuzi chirkin bo'libdi buni. Nima qilib aptetlari zo'r bo'ladi, toza saqlasalaringiz. Havosi nima qilib sovuqqa chidaydi, lekin faqat toza saqlab, iloji boricha mana xonalarni toza qilib, oyoqdagilarini zo'r qilib saqlasangiz boqishni tavsiya qilaman. Hammaga maslahat. Yana maslahat kerak bo'lsa aytinglar. Men bemalol maslahatlarimni ayamayman. Yana quyonlarimiz xudo xohlasa ko'payib boshladi. Ularni ham video qilaman. Faqat like bosib, meni qo'llab-quvvatlab bir ashyo nima qilib qiziqqan bitta nimamni qo'llab-quvvatlab o'tiringlar. Juda qiziqqanman bu nimaga.